Assalomu alaykum. Avtomobil insonni nafaqat uzog'ini yaqin qilish uchun haydaradigan vosita, balki bu sizning komfortingiz, salobatingiz, hozirgi kunda kerak bo'lsa, obro' e'tiboringiz. Sizning bu talablaringizga to'liq javob beradigan avtomobil BYD Hunt. Tomosha qiling. ...2021 yili Xitoy ishlab chiqaruvchilari tomonidan yaratilgan ushbu avtomobil dunyo yetakchilari bilan bemalol raqobatlasha olyapti. Chunki Chrysler, Bentley, Mercedes-Benz avtomobillaridan farqli olarak 222 ot kuchiga ega mazkur Hunt sizning uzog'ingizni yaqin qiladi va aynan bir zaryadda 605 km masofani bosib o'tadi. BYD Hunt yo'l yoritguvchi chiroqlarni ajoyib tarzda joylashtirgan va bu yerda LED chiroqlardan foydalanilgan. Farani ichida LED chiroqlari bor va dizaynda ham o'z uslubiyatini ko'rsata olgan, ya'ni siz farani ishga tushirganingizda mana bu yerda ham chiroqlar bir go'zal tarzda yonadi va avtomobilga boshqacha chiroy bag'ishlaydi. Orqa faralarga o'tamiz. Orqa faralarga ham e'tibor bering. O'zgacha dizaynda ishlangan va to'liq LED chiroqlar bilan ta'minlangan. Balonning o'lchamlariga e'tiboringizni qaratamiz. Ya'ni g'ildiraklar maxsus diska bilan jihozlangan, hech qanday kalpak emas. Bu ham BYD ning o'zgacha uslubiyati hisoblanadi va aynan bizning g'ildirak razmerimiz 19 sanaladi va sizning yo'lda bemalol yurishingiz, har qanday o'nqir-chunqirlardan osongina o'tib ketishingiz uchun yaxshi. Bu ham avtomobilga o'zgacha salobat beradi. Avtomobilning salobatli ko'rinishidan va sizga qulaylik yaratishidan yana bir maqsadi shundaki, siz yo'lda o'zingizni emin erkin his qiling va albatta o'rindiq shunga yarasha jihozlangan. Boshliqlar uchun deydigan fikr bor-ku. Menimcha shunga mo'jallangan bo'lsa kerak, e'tibor berasiz, maxsus koja orqali ishlov berilgan o'rindiqqa va yon tugmalar orqali siz avtomobilni o'rindig'ini o'zingizga moslashtirishingiz mumkin. Mana avtomobilga ham o'tirdik. E'tibor qilyapsizmi? Qanday komfort, qanday qulaylik. Siz rul boshqaruviga e'tibor berishingiz mumkin. Bu yerda rul boshqaruvi orqali avtomobilni hattoki monitorgacha boshqara olasiz. Ya'ni monitor orqali 360 gradusda ko'rsatkichlarni ko'rishingiz mumkin. Avtomobil yon tomoni, avtomobilning o'ng qanot tomoni, avtomobilning old qismi, avtomobilning ort qismi va avtomobilning birdaniga ikki yonini nazorat qilasiz. Harakat qilayotganingizda avtomobilni qaysi yon qanotida nima borligigacha ko'rsatib turiladi. Bu esa sizning xavfsizligingizga anchayin yordam beradi. Yana shu narsani aytib o'tishimiz kerak. Cruise control, ya'ni avtomobilda harakatlanayotganingizda ma'lum bir tezlikni bosdingiz, siz 80 tezlikka chiqdingiz, uzoq yo'lga otlangansiz, 80 tezlikda faqat pedalni bosib o'tirish insonni oyog'ini charchatishi mumkin. Shunday ekan, cruise control tugmasini bossangiz, avtomobil o'z-o'zidan 80 tezlikda harakatlanishni davom ettiradi va aynan siz o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, yana cruise control tugmasini bosasiz, o'zingiz xohlagan tezlikka tushasiz yoki yuqoriroq tezlikka
bemalol chiqishingiz mumkin. Avtomobilni aynan aqlli jihatlari shundaki, oldida ma'lum bir masofa qolganda biror bir predmet, obyekt yoki bo'lmasa boshqa bir avtomobilni sezadigan bo'lsa, o'z-o'zidan sizga signal beradi va avtomatik ravishda to'xtaydi. Xuddi shuningdek, orqa qismida ham maxsus datchiklar o'rnatilgan. Bu esa sizning xavfsizligingizda ancha yordam beradi. Endi multimediyaga maxsus to'xtalib o'tish shart emas. Menimcha, lekin baribir to'xtalamiz. Ovozlarni ko'tarib tushirish funksiyasi bor bu yerda. Ovozlarni ko'tarasiz, tushirasiz, o'zgartirishingiz mumkin yoki qaytishingiz ham mumkin. Media tizimi orqali jihozlangan hamma o'zingiz uchun kerakli bo'lgan funksiyalardan foydalana olasiz. Misol uchun GPS navigatorni ko'rib turibsiz. Hozir bizda Wi-Fi tizimi o'rnatilmagan yoki bo'lmasa ma'lum bir ma'lumotlar bo'lmagan uchun GPS navigator maxsus bir nuqtani ko'rsatmayapti. Musiqadan foydalanishingiz mumkin. Ovoz ajoyib. Ha. Bu yerda xohlagan qo'shiqlaringizni tanlashingiz mumkin. Agar internet bo'ladigan bo'lsa, yana davom eta olasiz. Xullas, avtomobilni boshqarayotganingizda chiziqlar nazoratini ham o'zingiz bemalol nazoratga olishingiz mumkin va avtomobillar ham aynan mana shu chiziqqa qarab turib harakatlana olish funksiyasiga ega. Haydovchi uchun qulaylik bo'ladigan monitorga e'tibor qaratamiz. Monitor elektron ko'rinishda, ya'ni boshqa avtomobillarga o'xshagan holda maxsus datchiklar orqali sizga ma'lumot bermaydi, balki bu yerda elektron tasvirni ko'rib borasiz va barcha kerakli bo'lgan funksiyalarni sizga yetkazib bera oladi. Misol uchun, hozir buning quvvati 47% qolgan bo'lsa, degani yana 284 km masofani bemalol bosib o'ta olasiz. Shu paytgacha esa bu avtomobil 17 km masofani bosib o'tgan va u ham maxsus ko'rsatkich orqali sizga berib boriladi. Hozir biz to'xtash rejimidamiz va mana shu rejimni sizga namoyish qilingan sport, standart va eko rejimida harakat qiladi. Avtomobil monitori soatni va avtomobilning ichki gradusini sizga bemalol ko'rsatib tura oladi. Bu yerga e'tiboringizni qaratamiz. Ya'ni siz yuqorida aytganimizdek foydalanishingiz mumkin bo'lgan avtomat korobka bo'lganligi uchun, ya'ni avto uzatkichli korobkaga ega bo'lganligi uchun ham mana shu jihoz maxsus o'rnatilgan. Bu ham o'zgacha dizaynda ishlangan. Avtomobilni yoqib o'chirish uchun maxsus tugmamiz bor. Qolaversa, avtomobilning ichki klimata, ob-havosini nazorat qilish uchun qulayliklar yaratilgan. Ya'ni boshqa avtomobillarda yuqorida joylashgan bo'lsa, bunda ichkari tomondan to'g'ridan-to'g'ri haydovchiga uzatiladi va yon tomonda ham xuddi shunday umuman boshqacha dizayn bilan ishlangan. Tarpetka deydi-ku, mana bu tarpetka ham sizning o'tirgan o'rindig'ingiz bilan ham ohang tarzda bir xil rangda va iloji boricha o'xshash material orqali ishlov berilgan. Kolonkalar ovozlarga e'tibor qaratamiz. Ya'ni Mercedes-Benz avtomobili esingizga tushmayaptimi? Mana shunday joylashuvlar bor unda ham. Va bizning nariyoq tomon eshigimizda ham xuddi shunday joyda kolonkalar joylashtirilgan. Va pastki qismida ham mini kolonkalar joy olgan. Bemalol avtomobilni mazza qilib haydashingiz mumkin. Oynalarni ko'tarib tushirish funksiyalari bor. Va aynan bolajonlar o'tiradigan bo'lsa, bolajonlar uchun ham avtomobilni ko'tarib tushirishga ruxsat berish yoki ruxsat bermaslik, to'rt tomon eshikni avtomatik ravishda qulflash yoki ochish rejimlari funksiyalari tugmalari bor bu yerda. Xullas, shunday. Orqaga nazar tashlaymiz. Orqa o'rindiqqa ham e'tibor berasiz, kojadan ishlangan va o'zgacha dizayndan foydalanilgan. Bu esa insonga bir o'zgacha rag'bat berishi mumkin. Buning o'zbekcha nomini salobat deb qo'yyapmiz avtomobilni. Salobatli insonlarga mo'ljallanganligi shunday ko'rinib turibdi. Endi qulaylik masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, ya'ni
Shunday ochsangiz, qo'lingizni qo'yib o'tirishingiz uchun ma'lum bir joy bor. Ya'ni orqada 2 kishi harakatlanadigan yoki 1 kishi foydalanadigan bo'lsa, mana shuni tushirib qo'yganingiz ma'qul. Agar 3 kishi bo'ladigan bo'lsa ham bemalol ko'tarib qo'yasiz, 3-chi insonga ham joy ochiladi. Bu o'z-o'zidan faqat qo'l qo'ygich emas, balki mana bu tugmani bossangiz, bu yerda ichimliklarni qo'yishingiz uchun maxsus joy. Qolaversa, bu yerda ham ochsangiz, sizning narsalaringiz turishi uchun maxsus nuqta joylashtirilgan. Va yana bir sirni aytib o'taman. Bizga hali bu yerdagilar ham aytmagan narsa, o'zimiz bilib qoldik. Siz orqadagi, ya'ni yukxonadagi narsalarni bemalol shu yerdan olishingiz mumkin. Qanday qilib? Mana. Maxsus joy bor. Bemalol qo'lingizni tiqib xohlagan narsangizni olishingiz mumkin. Bu ham sizga qulaylik. Endi buni nimaga joylashtirgan bo'lish mumkin? Bir o'ylab ko'ring. Hozirgi kunda bozorlarda kichkina muzlatkichlar bor. Ya'ni suv saqlashingiz uchun yoki bo'lmasa biror bir yegulik saqlashingiz uchun hozirgi yozning issiq kunida muzdek turadigan muzlatkichlar bor. Aynan o'sha muzlatkichni yuxonaning mana shu qismiga joylashtirsangiz, ochasiz. Muzlatkichni ham ochib turib, bemalol narsangizni olib qaytadan yopib qo'yishingiz mumkin. Bu esa salonda ortiqcha o'rin olmaydi degani. Kengligiga e'tibor beryapsiz-a? Menimcha kengligi yetarli darajada va biz konditsionerni yoki bo'lmasa qishda isitish havosini oldindan kelishini kutmaymiz. To'g'ridan-to'g'ri orqa o'rindiqda siz uchun moslamalar joylashtirilgan. Telefoningizni quvvatlantirguvchi nuqtalar ham aynan mana shu yerda bor. Xuddi shunday. Agar siz qaysidir joyda avtomobilingiz buzilib to'xtab qoladigan bo'lsangiz, to'g'ridan-to'g'ri orqani ochishingiz bilan siz uchun maxsus uch burchakli ko'rgazmali yo'l belgisi bor. Mana shu yo'l belgisini olib, o'rnatib qo'yib, ishingizni davom ettirasiz. Agarda yiqilib ketish kerak bo'lmagan biror bir suv, ichimlik yoki shunga o'xshash sinishi mumkin bo'lgan narsalar bo'lsa, bu yerda maxsus joy ajratilgan, ya'ni o'sha narsangizni qo'yasiz va avtomobilda harakatni davom ettirishingiz mumkin. Buni kuch berib yopib o'tirish shart emas. Tugmani bosasiz, o'zi ishni amalga oshiradi. Tomoshabinlar, avtomobilning yurishiga e'tibor bering. Bu juda ham chiroyli bo'ladi. Bu siz uchun to'liq komfortni yaratib bera oladi. Va aytganimizdek, salobat bilan qadam bosadi. Ket. Avtomobilni siz o'zingiz xohlagan rejimda harakatlantirishingiz mumkin. Biz aytib o'tgandik, eko, sport va oddiy rejim. Sportda biroz quvvat tezroq sarflanadi-ku, lekin juda ham tez yurishingiz mumkin. Ekoda esa quvvat sarfi kamayadi va siz bemalol sekinlik bilan, sekin bo'lib ham 60-70 da bemalol harakat qilishingiz mumkin. Va oddiy rejim avtomobilni o'z holatida haydashingiz mumkin. Xo'sh, ovozi bormi yo'qmi? Buni birgalikda ko'ramiz. Oynalarni maxsus yopyapman, chunki biz ichkaridan ovozlarni his qilishimiz kerak. Endi yurib ko'ramiz. Ovoz umuman yo'q, eshityapsizmi? Ovoz kelmayapti. Avtomobillar eshiklari avtomatik ravishda quflandi harakatlanayotganda, hattoki haydovchiga shunday signal berilyapti. Qaysi o'rindiqda nechta odam o'tiribdi va aynan xavfsizlik kamarini kim taqib olish kerakligi borasida ham bizga bu yerda belgi berilyapti. Bu ovoz shuniki. Endi avtomobilni bu darajada maza qilib haydashni o'zi ham bir gashta boshqacha bo'lar ekan. Hozir
avtomobilni orqaga yurgandagi chiroq ko'rsatishini birgalikda ko'rib chiqamiz. Ya'ni orqaga urdik, mana ko'ryapsizmi? Kameralar yondi. Bemalol ko'rib harakat qilishingiz mumkin. Avtomobil trayektoriyasi chiziqlar orqali ko'rsatiladi. Rulni buryapman men. Qanday qilib harakatlanish mumkinligi asta-sekinlik bilan bemalol orqaga harakat qilsak bo'ladi. Mana bir tekis ushlab yursak ham bo'laveradi. Xullas shunday. Yana oldingi kameralar ishga tushdi. Va xuddi shunday. Qayerga qaralmoqchi bo'lsangiz, xuddi shunday chiziqlar orqali sizga belgi beradi. Biz esa to'xtaganimizdan so'ng parkovkani yoqib qo'yamiz. Konditsionerni ishlatib ko'ramiz. Odatda elektromobilning konditsioneri ishga tushgandan so'ng bu yurishga ta'sir qiladi. Har qanday avtomobilda bunda ta'sir qiladimi, yo'qmi? Lekin havosiga gap bo'lishi mumkin emas. Muzdekni puflab boshladi allaqachon. Muzdek havo bizga yetib keldi, xo'sh. Tezlikka gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hech qanday o'zgarish yo'q. Konditsioner hech qanday ta'sir o'tkazmayapti bizni yurishimizga. Mana shu yerda bir tezlik olib ko'ramiz. Gap yo'q. Tezlikka gap bo'lishi mumkin emas. Avtomobil haqiqatan ham insonni komforti uchun xizmat qilar ekan bu avtomobil. Rost haydab mazza qildi inson, bir g'uborlar chiqdi. Xullas, hurmatli tomoshabinlar, bu avtomobilni qayerda xarid qilish mumkin desangiz, SSC Motorsda. Avtomobil lyuklariga alohida e'tibor beramiz, ya'ni pol panorama deydi. Buning uchun esa biz aynan pardalarni olamiz. Birinchi bo'lib pardasini olib tashlashimiz mumkin. Oxirgacha ochiladi. Bu sizga panorama oyna. Ana endi biz lyukni ochamiz. Marhamat. Xohlaganingizcha foydalanishingiz mumkin. Havo kelib turadi, mazza. Yopish ham xuddi shunday. Oldin lyukni yopamiz. Va bir to'la pardani ham yopib qo'yaveramiz. Marhamat. Hamma qulaylik bor. Hamma qulaylik bor. Haydovchi va yonidagi yo'lovchiga qulaylik yaratish maqsadida mana bu shaklda bizda o'zimizning ichib yurgan ichimligimiz, stakanimiz, shunga o'xshash narsalarni qo'yishimiz uchun ham joy bor va bu yerda telefoningizni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, o'zingizga kerakli narsalarni. Agar simsiz quvvat berish qurilmasidan foydalanmaydigan bo'lsangiz, bu yerda simli quvvat berish, ya'ni o'zingizni USB portingizni ulab turib, bemalol quvvat oldirishingiz mumkin. Hayot qo'yamiz. Inson hayotining qulayliklarga boy bo'lishi anchayin yaxshi va buning uchun siz anchayin qimmat bo'lgan narsalardan foydalanasiz. Qimmat qo'l soati, qimmat qo'l telefoni, qimmat ko'zoynak, qimmat kiyim-bosh va albatta avtomobilning ham qimmati. BYD ham ikkinchi pozitsiyada 53 000 AQSh dollariga baholangan.